dadasını boqoyan onası. Katta buvasını iki xona uyu bo'lgan. Uyu bo'lgan, uni yonidagi qo'shnisi bilan birga yashaydigan kampir bilan bu Turev Avdikarimda dadasi opa singil tutunib, opa uka tutunib, bular amma deb ularga murojaat qilib, ularning farzandi bu nimani Abdukarim akan dadasini tog'a deb murojaat qilib, yaqin qarindoshlar deb bo'lib ketishgan. Keyin bu nimada Abdukarim akani enasi u yerda yashab turib, olimdan o'tdi. Olimdan o'tgandan keyin uni o'sha Abdukarim akaga nimani dadasi, Abdukarim akaning dadasi bu joyga endi bu enangni joyiga sen uy joy qurib, bu yerga ko'chib o'tasan deb turib, bitta o'sha Soat enani nabiralarning bittasini o'sha yerga bergan, berdi. Keyin u Abdukarim aka enani uyini o'rniga uy solmadi-da, ko'chaga orqasini ko'chaga qaratib turib, yoniga uy soldi. Keyin bu uy solgandan keyin u yerda hali kampir ena tirik-ku, bularga amma bo'lib tutingan amma bo'lgan ena 90 ga kirib o'tdi. U ona hayot bo'lgan. Ona paytida, bor paytida bular murosa qilishib yurgan. Keyin nimadir bo'lgan, orada o'sha kampir ena nariga Abdukarim aka e'tiroz bildirayotgan xonadondagi ena enani uyini ham ko'cha tomonga olib o'tishdi. Olib o'tgandan keyin ularni o'rni enani uyi Abdukarim akaning katta buyusining o'rni bo'sh qoldimi? Endi ularga hovli qilishib, u paytda murosa qilgan, talashishmagan. Ke vaqtlar o'tgandan keyin Abdukarim aka uyini o'nglab, roslab, chiroyli qilayotgan paytida u nariga e'tiroz bildirgan xonadonda katta o'g'li Turg'un Polat aka tez-tez ichib turar edi. İçib olganda kirib qandaydir u Abdukarim akaning xonasiga kirib, oilasiga kirib janjal qiladigan bo'lib qoldi. Tortishib qolaverdi. Aslida Abdukarim aka ham u joyda olmoqchi emas edi. Keyin u kirib tortishdi. Birinchi ro'zg'ori kasal bo'lib qoldi oilasi. Abdukarim akaning birinchi rafiqasi haligi tuzalmas kasalga uchratdi, o'pkasiga uchrab qolib turib, 2 yil endi o'sha kasallik bilan og'ridi. O'sha paytlarda ham jinday ichib kirib olib, to'polon qilib, haligi devor urib qo'ygan, sen baqasiljib ketding deb turib, o'zi aslida haqiqatan ham o'sha yerda Abdukarim akan o'zining erasi uy joy bor, u noto'g'ri jinday e'tiroz bildirib, ularning xonadoniga kirib to'polon qilaverdi. Doim emas, vaqti-vaqti bilan. Keyin u Abdukarim akaga botib ketgan, og'ir botgan. Abdukarim akaning birinchi rafiqasi olimdan o'tdi. Olimdan o'tgandan keyin 2012-yili. Keyin 2014-yili Abdukarim aka boshqa uylandi. Uylanib, o'g'lini uylash maqsadida uylarni yana qaytadan ta'mirlab, o'rtaga devor urishni boshladi. Devor urayotganda ham ozgina tortishuv bo'lgan. Keyin haligi u Turg'un Polat Karim aka e'tiroz bildirayotgan xonadonning boshlig'i ichib olib to'polon qilaverganligi uchun Abdukarim aka bitta turmushdan ajragan qizi, ikkinchi xotini borligi uchun bu odam Rossiyaga borib kelib yurdi o'rtada, keyin kirakashlik qilib yurdi. Uyda erkak kishi yo'q paytida u kirib, bu uydagilarga to'polon qiladi yoki boshqa bir xunuk ishlar qilib qo'ymasin degan maqsadda o'rtadan devor urdi. Devorni ham maslahat bilan kelishib, qishloq fuqarolar yig'ini raisi bilan borib kelishib, u Turg'un Polat akaning katta opasi bilan gaplashib, o'rtaga devor urdi. Shu bilan muammo yechilib tinchishgan edi. Endi murosaga kelishgan edi. Keyin yana nimadir bo'ldi, Abdukarim aka o'g'lini uylash maqsadida uylar ta'mirlashni boshladi. Uyda usta ishlayotgan paytida yana hali Turg'un Polat aka kirib turib, janjal qilib turib, hali keyingi turmushini bir sapalaq urib yubordi. Urib yuborgan ekan. Keyin shu paytgacha janjal qilding, kechirib keldim. Endi bu kecha kelgan haligi sen qayrayapsan degan gapni qilib turib, uni bir shapaloq urib yuborgan ekan. Ashundan keyin Abdukarim akaga botib ketgan. Nima uchun endi bu shuncha paytgacha kechirib keldim? Endi bu kecha yaqinda kelgan nimani aybi nima? U bizni o'rtamizda bo'lib o'tgan bemurosalikdan bexabar-ku, yangi kelgan rafiqam deb turib achchig'i kelib qolib, shundan keyin endi bo'ldi, endi haqiqiy enamni o'sha yerga qurgan joyini, yer maydonini qaytarib olaman deb turib, keyin
Açıq üstüdə qaytar varış kəs dedil bu qaldı. Aslı da Abdikarım akayım murasa qılıb ortaya deval uruşkandı. Barıp görsələrin hem biləsələr. Ki, bittə nərsə var. Ne biz ama etdik, qarındaş uruq, qonu qoşnalar etdik ki, qoyun eke, indi sizin hamı yoxuz yetərli, oğluyam etdi. Aya dedi, men qoşnalar bilən bir murasa buluş, qoxlamayım ben. Dadam ütüb etsə, turğun akayım ütüb etsə, ne turğun akayını ballar bilən qoşnacılı qılamam. Oşa az günə cəvay, menge kereyməz dedi. Lekin dadam diye koyun dada desem dadam dedi meni yomon ko'ryapti dadam norozi qila olmayapman sizlar tushuntiringlar dedi. Dadam qarg'ishini olish niyatim yo'q. Sizlar tushuntiringlar men bitta o'g'il bo'lsam menga uy joylar hamma yo'q yetarli dedi. Keyin ularda bitta minus tomoni bor. Bularga nisbatan ular kam ta'minlangan oila. Keling aya shu kambag'aldan shu bir qarich yerdi biz olmay qo'yaveraylik uni 3 ta o'g'li bor. Menga bag' yetadi. Dadam diye tushuntiringlar dedi. Keyinini Abdikarim akaga biz endi qo'ying aka, qayting bu yo'ldan. Bersiz bitta kambag'alga beribsiz. Savob ham kerak deb Ashita Abdikarim akani singillari bor, akasi bor, ukalari hammasi nasihat qiladi yo'q dedi. Shuncha paytgacha kechirib keldim. Endi buni oxirgisini kechira olmayman. Endi shuning uchun men u yerdagi enamni joyini qaytarib olaman. Enam uy solib o'tirgan joyda qaytarib olaman deb turib, ashindan xafa bo'lib qolib qattiq turib oldi. Bo'lmasam Abdikar. Bo'ldi, tushundim. Ya'ni siz tasdiqlaysiz, haqiqatan o'sha yer Abdikarim akaga tegishliligini tasdiqlayapsiz gapingiz bilan. Abdikarim akaning enasini uy joyi bo'lgan ishda. Ikki xona uy joyi uy bo'lgan. Bevosita bolalarga qolish kerak baribir deb o'ylaymanda. Ha, endi Abdikarim akaga qolgandan keyin Abdikarim akadan keyin bolalariga qoladi. Abdikarim akaga qolgan o'sha joy. Qolgan, u endi uyni chiroyliroq solaman deb yo'l bo'yiga solgan. U tomon endi bo'sh maydon bo'lib qolgan. Endi qo'ying, biz ham ko'p aytdik. Uyni qo'yib soldi. Uy soldi. Uy soldi. U devorni o'z qurganligini aytdi. Qizlari bormi? Ko'cha tomondagi yangi uyni ko'rdilaringmi? Yo'q, ko'rdik. Borgandan keyin Abdikarim akaning uyiga yopishgan yangi xuddi o'sha uyni ular aka yo'qlik paytida soldi. Shunisi ham unga og'ir bor. Qurganligini tasdiqlaysiz siz ham. Ha. Chunki o'sha yerda darvoza bo'lganda kirib keladigan darvoza bo'lgan. Ularni oilaviy sharoiti endi kimniki qanaqa u boshqa masala. Lekin bu yerda Abdikarim aka bizga masalan da'vo qilib turgan yerni qo'shnisi haqiqatda o'z boshimchalik bilan egallab olganligini tasdiqlaysizmi? U nima desamkin, egallab olmadi-yu bermayapti. U joy bo'sh turibdi. Bo'sh turibdi. Yo'q, siz bizga hozirgi vajlaringizdan ko'ra aytdingizki, mayli, shu yer menga kerak emas, dada. Qo'ying deb turib, o'g'li. O'g'li devor urdi. Aytdi, mayerda qo'shni qo'ni-qo'shnichilik qilaman. Degan vajlarni siz hozir gapirdingiz. Ha, aytgan o'g'li. Ha, siz keyin yana aytdingizki, enasining uyi qurilgan joyiga bu uy qurib oldi dedingiz. Yo'q, enasining joyi o'shaning hovlisida qoldi. U o'sha ko'cha tomonga uy soldi. Sizning gapingiz bo'yicha u hovlisiga o'tkazib yubordi. O'ziga hovli qilib. Ha, значит, haqiqatan siz tasdiqlaysizki, mahalla fuqarolar yig'ini rais sifatida tasdiqlaysizki, shu o'shaning hovlisida enasining uyi qop ketdi. Ha, uyini o'rni qop ketdi, to'g'rimi? O'rni qop ketdi. To'g'ridan to'g'ri bu uy Abdukarim, bu yer Abdukarim akaga tegishliligini tasdiqlaysiz. U aniq. Tasdiqlayapsiz, to'g'rimi? Oldindan shunaqa bo'lgan. Oldindan Rushidni enasini kim bo'lgan? Hozir endi mana ko'cha tomondagi uy qurilgan, mana bitta devor urilgan, o'sha devor urilgan, bular uy qurib olgan joyda hovlisi, hovli qilib o'zlari bu tomonga turgan joy Abdikarim akaning enasiga tegishli joy. Endi yana taga. Bitta gap, opa. Siz aytyapsiz, ular oilaviy sharoit og'irroq, farzandi ko'p, boshqa deyapsiz. Biz attagi uy qurilgan uylarni ko'rdik. Normalni chiroyli uylar qurilganda. Qurildi, deyil. Ikkinchisi ularni maydonini ham ko'rdik, yerini ko'rdik, juda ham katta maydon. Narigi tomonda ham eski uylar turibdi, bu tomonga yangi uy solingan. Bu Abdikarim akanikini men ko'rdim, bir burchakroq uy ekan. Ha, uni uyini yangi solgan ekan boshqa, lekin burchakroq joy qolgan ekan. Endi biz hujjatlari bilan tanishib chiqdik. O'sha yerda 4 sotik atrofidagi yer uni devorni u tomonda qop ketyapti. Qop ketyapti. U odam o'ziniki qilib olyapti, endi qanday hujjatlarni rasmiylashtirgan, endi bizga qaroq. Uniki hamchi kadastr bo'lib o'ta qonuniy emas. Haligi kadastrda oldi chizmasi bo'ladi-ku, nima deydi? Biti. Biti. Shunaqa biti qilgan u, hali qonuniy kadastr qilinmagan.
Ki ular osha bitini bu kadastr qilgizdirganman deb turib, qurol qiladi-yu, baribir uni endi karmaka ham biladi-yu hujjatni bilan. Bu bitik qilingan, hali anaqa qilinmagan deb turib, keyin o'sha o'zini enasiga tegishli bo'lgan joyni talab qilib, ko'p yerga murojaat qildi. Endi hozir masala oydinlashdi, misol uchun kim haqqi, kimning yeri. Shu bo'yicha endi u odam murojaat qilyapti, deb Turayev Abdukarim aka. Mani yerim deyapti, haqiqatda uni yeri. Yeri? U berish kerakmi, nima qilish kerak? Masalan, nizoni yechish uchun nima qilish kerak? Siz nima deb o'ylaysiz? Mahall rais sifatida. Endi u ne o'g'lini farzandi nima Abdukarim akaning o'g'lini gapidan keyin bo'pti mayli endi bular kelajakda endi birga o'tiradigan bemurosa bo'lmasin, oqibat qochmasin deb Abdukarim akaga aytibman-ku. Qaytarib aytaman bu gapni. Qo'ying endi shu kambog'alga o'tsa o'tibdi deb. Ammo lekin u bolani nima ikkita o'g'li katta bo'lib nariga qo'shniniki ishlashib endi uy solishdi. Bularda avvalgi uyini ko'rsangiz dabdalaydi. Lekin bolalari katta bo'lib uyni soldi. Haqiqatan ham lekin agar o'ti katta 3 ta o'g'ilga bemorol yetadi. Yetadi. Endi men hozir qarang, ikkalasi ham fuqaro. Bular menga qanchalik yaqin qarindosh, qanchalik uzoq, qanchalik begona, hammasi baribir fuqaro. Men endi ularga qarindosh sifatida emas, fuqaro sifatida qarayman. Qancha yildan beri mahalla? 18, 18 yildan beri ishlayman. 18 yildan beri mana shu mahallada, shu mahalla mana shu idorada ishlayman. O'sha Abdukarim akaning buvisi o'tganiga qancha bo'ldi? Abdukarim akaning buvisi hozir aytaman. Taxminan, jar to'chni 80 87 yo 88. 87. Tanirdingiz mu ayolni? Tanirman. Tanirdingiz? Tanirdim. 87-yillar. Tanirdingiz? Ha, taniman. Значит, uyini ham ko'rgan ekansiz-da? Uyini ham ko'rganman. Xuddi o'shani hovlisiga o'tib ketganmi o'sha uy? Ha, o'sha mo devor, sizlar o'rtadagi devorni ko'rdilaringmi? O'sha devor urilgan yerda o'sha ikki xona uy bo'lgan o'sha kampirda. Keyin Abdukarim akaning uyimindek turibdi. Mana o'rtada tupik ko'cha. O'sha tupik ko'chani oldidan o'sha uyga borlar edi. Bu nizo kelib chiqishi qanchadan beri davom etib keladi? Endi agar Hanifa bilan 2010-yildan og'rigan bo'lsa, undan oldin ham jicha-picha tortishib turasiz, 2010-yildan tortishuv boshlangan. 2010-yildan? Necha marta harakat qilgansizlar nizoni bartaraf qilish? Har safar janjal bo'lganda borardik-da, Murasaga keltirib qo'yib kelar edik. Keyin endi hali Murasaga keltirgandan keyin endi u chiqib, hali janjal qilib, ichib olib qilganda, Karim aka asabiylashganda bor Murasaga keltirar edik. Keyin shu bilan tinchiridi. Keyin yana haligi holat. Ichib olgandan keyin u nariga qo'shni chiqib bunga yerda hozir egalladi degan qo'shni chiqib janjal qilgandan keyin yana Karim akani asabi buzilardi-da, yana qaytib unaqa qilar edi. O'sha yerini qayta olishni harakat qiladi. Lekin o'sha Abdukarim aka quloq solib keldi Murasaga. Ha, tushundim, men sizni tushundim. Siz gapingiz bilan bevosita va bilvosita siz guvohga aylangan ekansiz-da mana shu yerda. Bo'la turgan holatga ko'rganmiz. Ha, bo'la turgan holatga ham mahalla fuqarolari yig'ini rais sifatida ham oddiy fuqaro sifatida guvohga aylanibsiz-da. Значит, sudda bemalol chiqib guvohlik qilib berasiz aka. Bu o'zingiz hali fuqarolik burchingiz. To'g'rimi? Sud bo'ladigan bo'lsa, boshqa bo'ladigan bo'lsa bemalol mana shu bizga gapirgan ommaviy axborotlar vositasiga gapirgan chalik sudda ham guvohlik beraverasiz aka, to'g'rimi? Yana bitta iltimosimiz bor, agar iloji bo'lsa, zakadrim ham gapirdingiz, iloji bo'lsa shu joyida gaplashaylik dedingiz. Hozirgi paytda bizga yordam berib tur, nargi taraf bilan biz tanganing ikkinchi tarafini ham eshitishga majburmiz. Shu sababli bizga mahalla fuqarolari yig'ini raisi sifatida borib turib sharoit yaratib bering, nargi odam bilan ko'rishishga, gaplashishga. Iloji bor? Uyda bo'lsa iloji. Ha, bo'ldi. Boraveramizmi? Boraveramiz.